22 ikkinchi avgustdan ikki ming yigirmanchi yil ikki ming yigirma ikki ming yigirma birinchi o'quv yili uchun bo'lib o'tadigan test sinovlarida ishtirok etadiganlarga abituriyent ruxsatnomasini topshirish boshlandi test sinovlarida qatnashuvchi yoshlar ushbu hujjatni abitur saytida ochilgan shaxsiy kabinetlardan olishlari mumkin ruxsatnomani avgust oyining oxiriga qadar yuklab olib chop etib olishlari lozim bo'ladi eslatib o'tamiz abituriyentlar test sinovlariga fuqarolik pasporti hamda abituriyent ruxsatnomasi bilan kiritiladi shaxsni tasdiqlovchi hujjat bo'lmagan taqdirda abituriyent ruxsatnomasi haqiqiy deb topilmaydi